mascjidni yonidan xonadon quraman deganlar uchun uyinglarnig ichidan shundoq masjid ko'rinib turadi yangi qurilayotgan masjid hasan qori masjidini shundoq yonidagi mahallada o'zi ko'pchilik haytek masjidi desa biladi to'rtu ikki sotixli hovli bu joyimiz chilonzor tumani qatortol mahallasida joylashgan hozir men sizlarga kirishdan boshlab video obzorini qilib beraman Mahallamizning ko'rinishi bu mana uyimizning fasad qismi ko'ravotganinglardek mana shu fasadi bu yerda bemalol bitta mashina qo'ysa bo'ladigan sharoiti bor va kirish darvozamiz qani bismillohi rohmani rahim shundoq kirib kelishimiz bilan hovlimiz ko'rayotganinglazdek bu yoqda binoymiz tushgan umumiy o'zini yettita xonasi bor birma bir mana xonalarimiz ketgan bir qavatli gbra va mana shundoq masjidni hovlimizdan ko'rinib turishi misol uchun ikki qavatli bino quradigan bo'lsanglar hozir biza pastda bo'lganimiz uchun yaxshi ko'rinmayapti ikki qavatli bino quriladigan bo'lsa e, masjidimiz shundoq ko'rinib turadi hozir man sizlarga xonalarimizni birma bir ko'rsatib o'taman buyoqdan xonamizga mana kiraverishimiz shundoq bu yoqda bitta как малый zal yonida yana bitta xonasi bor keyin shundoq bu yerda bitta holimiz joylashgan ya'ni повседневный oilaviy dam olib o'tiradigan joy va shundoq bu xonamizni yonida bo'lsa oshxonamiz joylashgan oshxonamizda yani, ham o'zi bemalol ovqat tayyorlab shundoq yonida ovqatlanib o'tiradigan sharoitlari bor lekin undan tashqari holmiz ham bor keyin bu yerda pastki qavatimizda bu yerda yana ikkita xonamiz bor bitta zal bitta spalni hozir ichkarisidan ko'rsatib o'taman bu zalimiz bitta как малый зал ko'rayotganilardek alohida kirish keyin mana ma shu xonamizdan yana bitta spalняmizga o'tsa bo'ladi bu yana bitta spalnamiz спальняmizga ham xonadan xonaga ham ko'cha tarafdan kiradigan eshiklarimiz qoldirilgan sotilyapti bu obyekt biza reklama qilib berdik reklama asosida uy quraman deb niyat qilib qo'yganlar uchun bitta идеальный taklif yoki restavratsiya qilib bemalol yashash uchun sharoitlari bor chilonzor tumani qator tolda to'ru ikki sotixli hovli joyi egalarini telefon nomerini mana shu yerda yozib qoldiramiz bizani nomimizdan murojaat qilaverasizlar